O'zbekistonda amakilar qo'lingizdan nimadir kelishini hech qachon bilib qolmasligi kerak. Shundan foydalanishni boshlaydi. Mana rus maktabda o'qib, ruschani bilishimni bilib qolgandan keyin ruschadan tarjima qilmagan qo'shig'im qolmadi, ishonasizlarmi? Любой bitta ruschani biladigandan to'xtatib, qani bir gaplashib qo'yinglarchi, qiziqdi bizga, qiziqdi. Nimasi qiziq? Bilmaysiz ruschani hozir. Chanchung atay desam ham tushunmaysiz nima deyotganimni. Yo'q, men bloger olib ikkita katta odamlarga podpis. O'ma Bravodagi ota akalarga ham podpis etishgan ekansiz. Hayotda qanaqa odam shular deydi. Andijon kelganim 2 soat oldi. Ketishimni oldin otashi kuyib tursin, qandashlari ham tanimagan. Qayerdan bilaman hayotda qanaqa odam? Bilmayman deyorish kerak. Bilmadida Novosibirda Elmurod aka bilan ko'rishdim deb qo'yganimdan keyin bu Elmurod aka qanaqa odam ekan hayoti? Zo'r odam ekan, motivatsiya berdi, bosim yukadi dedi. Uxlaganda hurra yotar ekanmi deydi. Nima? Men allatib uxlatib ko'ribman, kirib teriyatib uxlatib qo'yibman. Yo sizlar birinchi marta ko'rishgan odamlarga sizlarga motivatsiya uka bosim zo'r deb tursa, aka uxlaganda hurra yotasizmi yo Ali bayramda qanaqa harib bo'lgansiz? Ashaqa savol berasizlarmi sizlar birinchi marta ko'rishgan